88 yoshida Mixail Gorbachev kamera oldida deyarli chiqish qilmaydi. Ammo sovuq urush yakun topishida katta rol o'ynagan bu arbob gapirishga qaror qildi. U o'z siyosiy merosi xavf ostida ekanidan xavotirda. U G'arb va Rossiya o'rtasida chuqurlashayotgan tanglik manzarasida o'zi to'xtatishga yordam bergan qurollar poygasi yana boshlanayotganidan bezovta. Rossiya va G'arb o'rtasidagi hozirgi ziddiyat naqadar xavfli deb o'ylaysiz? Пока есть. Ommaviy qirg'in qurollar, yadroviy qurollar saqlanib qolar ekan xavf juda katta. Barcha davlatlar baralla gapirish kerak. Barcha davlatlar. Это колоссальная опасность. Yadroviy qurollar yo'q qilinish kerak. Bu o'zimizni va sayyoramizni saqlab qolish uchun zarur. Себя и планету. Mixail Gorbachevning aytishicha, sovet xalqi urush xavfi borasidagi xavotirlarni izhor qila boshlaganida, urushni bartaraf qilish uning asosiy vazifasiga aylangan. Hamma menga aytardi: "Mixail Sergeyevich, ovqat tanqisligi yo boshqa muammolar haqida qayg'urmang, bir amallaymiz. Faqat urushga yo'l qo'ymang." Oldingi urushda mening vatandoshlarim qattiq jabr chekdi. Народ был. Так он пережил эту войну. O'tmishda biz sovuq urush haqida gapirardik. Rossiya va G'arb o'rtasidagi ziddiyatni hozir qanday tasvirlagan bo'lardingiz? Sovuqlashgan, ammo baribir urush. Berlin devori qulaganida Gorbachev aralashmadi. Uning temir pardani saqlab qolish ishtiyoqi yo'q edi. Без крови. Qon to'kilmasligi kerak. Bunga yo'l qo'ymasligimiz kerak dedim. Bu butun Germaniya va dunyo uchun o'ta katta masala edi. U Margaret Thatcher bilan iliq aloqada bo'lgani ma'lum. Xo'sh, u Brexit borasida maslahat bera oladimi? Uni o'zlaringiz hal qilib oling. Siz britanlar aqlli xalqsizlar. Maslahat bermagan bo'lardim. U nafaqat prezident, yaxshi diplomat ham ekan. Steve Rosenberg, BBC News, Moscow.